Qaynana, Ha, kuyov? Meni kechiring. Ha, nima bo'ldi? Qizingiz bilan Ha. Yangi olgan mashinangizni urib oldik. Ha, mayli, kuyov. Endi palakat oyoq ostida deydi-ku. Ha, bu texnikada, kuyov. Ha, mayli endi. Hech nima qilmaydi. Mayli. Kechirdim. Inson kechirimlik bo'lishi kerak. Kuyov. Undan keyin o'sha mashinani urib olganimga qizingiz aybdor bo'ldi-da. Xo'sh. Qizingizni urib reanimatsiyaga tushirib qo'ydim, qaynana, kechiring. Ha, o'lmadimi? Yo'q, yo'q, o'lmadi. Nafas olib yotibdimi? O'lyapti. Ha, go'rga hech narsa qilmaydi. Yashab ketadi. Inson kechirimlik bo'lishi kerak. Ha, kechirdim, kuyov. Rahmat, qaynana. Yana kechiring, qaynana. Ha, nima bo'ldi yana? Oshxonangizga kirib ovqat qilaman deb oshxonangizni yoqib yubordim. Zalga o'tmadimi? Yo'q, yo'q, o'tmadi. Ha, mayli, kuyov. Ha, hovlida ham ovqat qilaveraman. Mayli. Rahmat, qaynana. Ha, Sizga o'xshagan insonni ko'rmaganman, qaynana. Rahmat. Kechirimlik bo'lishi kerak. Kuyov. Siz ham meni bir narsaga kechirib qo'yasiz-da endi. Mayli, qaynana, kechiraman, kechir. Ana sizni boshingizga tayoq bilan urganimdan keyin treseni satrab oldingiz. Shundan keyin har narsalarni gapiradigan bo'lib qoldingiz. Mayli, qaynana. Kechirdim. Kechirdim. Inson kechirimli bo'lishi kerak. Yo'q. Ha, oshxona jondi deysiz. Mana oshxonada o'tiribmiz-ku o'zi. Qizingiz больница da deysiz. Heyla qizim, sabziga arjib yotibdi, osh qilaman. Uchinchidan, ha, bizda hech qachon moshin bo'lmagan, kuyov. Qaysi moshinda aytyapsiz o'zi, a? Qaynana, Ha. Yana bir narsaga kechiring. Ha, mayli, kechiraveraman. Nima ekan? Bunisini ham kechirdim. Nima o'zi? Kecha plastikka pensiyam tushgandi. Ha. Shuni ishlatdim. O'rtoqlarim bilan ertalab o'tirib ziyofat qildik. Mayli, osh bo'lsin, kuyov, mayli, mayli. Yaxshi qilibsizlar. Inson kechirimlik bu. E? No, no, no. Sen jimron qoziq 30 yoshga chiqmay qanday pensiya chiqadi senga? Hali meni meni plastigimni ishlatding, to'xta.